Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz past simple. O'zbek tiliga tarjima qilganda o'tgan oddiy zamon haqida gaplashamiz. How to form a past simple. Past simple qanaqa tarzda yasaladi? When to use a past simple. Qachon biz past simple ni ishlatamiz? Qanaqa vaziyatlarda? Shularni ko'rib o'tamiz. Avvalambor biz bilib olishimiz kerak, fe'llar ikki guruhga bo'linadi. Regular verbs and irregular verbs. To'g'ri fe'llar va noto'g'ri fe'llar. Regular verbs. To'g'ri fe'llar watch, play, work, clean. Mana shularni misol qilib oladigan bo'lsak, bularni o'tgan zamonda, ya'ni past simple ga aylantirish uchun bularning oxiriga ed qo'shimchasi qo'shgan holda o'tgan zamon shakli yasaladi. Masalan, watch, watched, play, played, work, worked, clean, cleaned. Bittasini misol qilib ko'rsataman. Masalan, work, ishlamoq, worked, ishlagan edi. Ya'ni shu narsani eslatib o'tishim kerak. To'g'ri fe'llarni o'tgan zamon shakli yasashda oxirida edi qo'shimchasi 3 xil usulda qo'shiladi. Edi, yedi va dni o'zi. Bularni darsimiz davomida tushuntirib o'taman. Irregular verbs. Noto'g'ri fe'llar. Noto'g'ri fe'llarni o'tgan zamon shaklini yasashda hech qanaqa edi qo'shimchasi yoki umuman qo'shimcha qo'shilmaydi. Ularni o'tgan zamon shakli o'zagidan o'zgargan holda yasaladi. Misol uchun, go, went, know, knew, buy, bought, forget, forgot. Bulardan birini misol qilib ko'rsataman. Buy, sotib olmoq, bought, sotib olgan edi. Regular verbs. To'g'ri fe'llarga misollarni ko'rib o'tamiz. I worked in a travel agency. Men sayohat agentligida ishlaganman. I played computer game yesterday. Men kecha kompyuter o'yini o'ynadim. John cleaned his car this morning. Bugun ertalab John mashinasini tozaladi. Yuqorida ta'kidlaganimdek, to'g'ri fe'llarni o'tgan zamon shakliga aylantirishda edi qo'shimchasi 3 xil usulda qo'shiladi deb aytib o'tdim. Shularni hozir ko'rib o'tamiz. Start. Oxirgi harfi undosh bilan tugagan fe'llar, bularga edi qo'shimchasi qo'shiladi, ya'ni o'tgan zamon shakliga aylantirish uchun. Start, started. Oxirgi harfi y harfi bilan tugasa, bunga edi qo'shilishidan oldin y harfi I ga o'zgaradi va quyidagicha bo'ladi. Studied. Oxirgi harfi e harfi bilan tugagan fe'llar, bularga faqatgina d qo'shimchasi qo'shiladi. Dance, danced. Yana ayrim shunday fe'llar borki, bular oxirgi harfi undosh bilan tugagan bir bo'g'inli fe'llar. Bularni o'tgan zamon shakliga aylantirishdan oldin ularning oxirida kelgan undosh harfi ikkilanadi va undan so'ng edi qo'shimchasi qo'shiladi. Stop, stopped. Plan, planned. Irregular verbs. Noto'g'ri fe'llarga misollar. I did a lot of housework yesterday. Men kecha ko'plab uy ishlari qildim. Bu yerda did ga e'tibor bering. Caroline went to the cinema 3 times last week. Carolina o'tgan hafta 3 marta kinoga bordi. Went ga e'tibor bering. Last Friday she bought a car. O'tgan juma kuni u mashina sotib oldi. Bought ga e'tibor bering. Do. Do'ni o'tgan zamon shakli did. Birinchi misolga to'g'ri keladi. Go. Go'ni o'tgan zamon shakli went. Ikkinchi misol. Buy'ni o'tgan zamon shakli bought. Sezib turganingizdek, bularning hammasi noto'g'ri fe'llar qatoriga kiradi. Bu yerda noto'g'ri fe'llarning ayrimlari jadval asosida keltirilgan. Jadval asosida bo'linganligidan asosiy sabab bu guruhlarga bo'lib chiqilgan, ya'ni yodlashimiz oson bo'lishi uchun.
When to use a past simple. Past simple'ni qachon ishlatamiz? We use past simple to talk about action or situation in the past. Ya'ni biz past simple'ni o'tgan zamondagi ish-harakat, holat haqida gapirayotganimizda past simple'dan, ya'ni o'tgan oddiy zamondan foydalanamiz. Misol uchun, future kelajak, now hozir, past ya'ni o'tgan zamon. Biz o'tgan zamonda qaysidir vaqt bajarilgan va tugagan ish-harakat haqida aynan hozir gapirayotgan bo'lsak, shunda past simple'dan foydalanamiz. I worked in a travel agency. Qizil kresga e'tibor bering. Biz o'sha vaqtda o'tgan zamonda sayohat agentligida ishlaganmiz. Demak, men sayohat agentligida ishlaganman. I did a lot of housework yesterday. Men kecha ko'p uy ishlari qildim. Bu ikkala misol ham o'tgan zamonda bajarilgan va tugallangan. Shu sababli biz past simple'dan foydalanyapmiz. How to form a past simple. Yana shuningdek ko'rib o'tamiz. Affirmative. Past simple'ni darak shakli qanaqa yasaladi? Egalik shakllari I, he, she, it, we, you, they. Bularga fe'lning ikkinchi shakli. Yuqorida ko'rib o'tdik, fe'llar 3 ta ustunda joylashtirilgan. Birinchi ustun fe'lning oddiy shakli, infinitiv shakli, ikkinchi ustun fe'lning o'tgan zamon shakli, uchinchi shakl past participle, ya'ni o'tgan zamon sifatdoshi shakli. Biz shulardan ikkinchi ustundagisidan foydalanamiz. Qachonki past simple o'tgan zamonda gapirayotganimizda. Faqatgina noto'g'ri fe'llar uchun. To'g'ri fe'llarga shunchaki ed qo'shimchasi qo'shish orqali o'tgan zamon shakli yasab ishlatilaveradi. Misol uchun, I worked, she watched, John bought a car last year. Negative, inkor shakli. Inkor shakli bunda ham egalik shakllari I, he, she, it, we, you, they. Inkor shaklini yasashda bizga did yordamchi fe'li yordamga keladi va did yordamchi fe'lidan keyin not inkor yuklamasi qo'yilgan holda ularga fe'lning birinchi shakli, ya'ni infinitiv shakli qo'yiladi. Nima uchun fe'lning birinchi shakli qo'yilyapti? Chunki bu yerda did yordamchi fe'li o'tgan zamon shaklida kelgani uchun fe'lning birinchi shakli olinyapti. Bitta gapda ikkita o'tgan zamon shakli bo'lishi mumkin emas. Shu sababdan fe'lning birinchi shakli ishlatiladi. Misol uchun, I did not work. Men ishlamadim. She did not watch. U tomosha qilmadi. John did not buy a car last year. O'tgan yili John mashina sotib olmadi. Interrogative. So'roq shakli. So'roq shaklida did yordamchi fe'li egadan oldinga o'tadi va undan so'ng egalik shakllari I, he, she, it, we, you, they. Undan so'ng fe'lning birinchi shakli. Yana ta'kidlab o'taman, fe'lning birinchi shakli qo'yilishiga sabab bu yerda did yordamchi fe'li o'tgan zamondan darak berib turganligi sababli fe'lning birinchi shakli qo'yiladi. Shunda so'roq gap yasaladi. Misol uchun, did I work? Did she watch? Did John buy a car last year? Keywords. Barcha zamonlarda kalit so'zlar bo'lganligi singari bunda ham kalit so'zlar bor. Just now, yesterday, ago, then, that time, that day, once, in March, in 1990, last week, last month, last year va hokazolar. E'tiboringiz uchun rahmat.
Ma'lum bir xatoliklar bo'lgan bo'lsa, avvaldan uzr so'rayman. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like va subscribe tugmasini bosishni unutmang. Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman.